Tinib tinchimaydigan Bogema 002 yana bitta скидка ni dodasini e'lon qiladi. Sizlar uchun hammanglar sevgan yaltir yultirlarni sevadigan opa singillar, qani tez yaqinroq kelinglar. Sizlar uchun Dubay original chetlari quyma tirillalar bilan ishlangan 12 kishilik 62 ta predmetli, yaxshilab eshitinglar, 6 kishilik emas, 39 talik emas, 12 kishilik 62 talik predmetli сервировка larimiz endilikda 99 dollardan. Mana buni салатница larni qaranglar, qanaqa chiroyli, kichkina, shiringina qilib ishlangan. Bemalol kelib ko'rib, do'konimizdan xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Voy voy, Sevinchxon, rosa mana shu yaltir yultirlaringizni maqtadingizda. Ana endi man tarafga qaraymiz, mana bu yoqda uy ham, joy ham tanlamaydigan darajada yevro stildagi 10 xil model ko'rinishdagi mana bunaqa сервировка larimiz ham kelgan. Bu ham atigi 99 dollarga 12 kishilik набор larimizni olishingiz mumkin. Qarang, mana салатница lari ko'zni quvontiradi. Buni materiali judayam chiroyli, mana 3D qilib ishlangan. Borti judayam chiroyli, mana choyniklari yaltirab turishi, xullas, ko'zni quvontiradigan va cho'nchakni quvontiradigan darajada скидка ga kelib qolinglar. Bundan tashqari, mani qo'limdagi сервировка larni ham xohlasanglar bu yoqda ko'rib turgan modelinglardan, xohlasanglar bunaqa, xohlasanglar bunaqa, 10 xildan oshiq modellardan bor. Bemalol do'konimizga tashrif buyurib, kelib ko'rib, xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Xullas, bozorlarni aylanib o'zinglarni charchatib o'tirmanglar, to'g'ri Bogema 002 do'konimizga kelaverasizlar.